Qani, meni arslon o'g'lim. Meni o'g'lim ekanligingni ko'rsat menga. Qani o'g'lim, meni faxrga to'ldir. Dada, dada, unaqa demang. Aslo, aslo bunday narsa bo'lmaydi, dada. O'g'lim, men yashaydiganimni yashadim. Bundan buyog'i seniki endi. Yo'l seniki. Chuqurni himoya qil. Oilamizni himoya qil. Toki mendan ham nasl qolsin, o'g'lim. Akin bor, Idris bor, Karaja bor. Bizdan ketganlar ko'p bo'ldi, o'g'lim. Shuning uchun meni ham naslim qurimasligini bilay. O'g'limni nabiralari, Idris Ko'chavalining nabiralari yana dunyoga ildiz otsin.